Alo. Aha, zaraz, zaraz. Rozej sobie. Bolda, nie rekord. Albatta, Daimar savdo markazida hozir muzlatchilarga 10%dan 15%gacha chegirma e'lon qilingan. Xohlaganingizni tanlab olishingiz mumkin. Mana shuncha narxga? Ha, mana shu narxga. Juda zo'r. Bundan bitta kassani olib olsin. Qobilat. Boya qizni ko'rmadingmi? Kir mashina tarif etdi. Kir mashinaga? Ha, o'sha qatorda. Ha, bitta boringda. Nechtaman? 3 million so'mga avtomat kir mashina xarid qilish mumkinmi Daimardan? Albatta olishingiz mumkin. Daimar savdo markazida bayram munosabati bilan 700 dan ortiq tovarlarga 50%gacha chegirma e'lon qilingan. Yo'q, albatta. Bundan bitta kassani olib o'tkazinglar. Xo'p, bo'ladi. Ana sari sochli qizni ko'rmadingiz. Ha, gaz plitalar qatorida. Bu yerda? Aha. Bo'pti. Bu chegirmalar gaz plitaga ham amal qiladimi? Ha, albatta, chegirmalarimiz gaz plitalarga ham amal qiladi. Qolaversa, barcha mahsulotlarga 3 yil kafolat beramiz. 3 yil? 3 yil. Bundan ham bitta olib boring. Kassani oldiga sari sochli qizni ko'rmadingiz? Qaysi qolmoqda tikdi? Raqam. Ehe. Ayni buni qanday uyga boramiz, ey? Bizda shahar bo'ylab dastavka bepul. Yo'q, ha? Lekin skidkaga narx tushirib zo'r qilsizlar. Xalqqa yaxshi. Assalomu alaykum. Oyim aytgan ketsizmi? Ha, men bo'laman. Qarang, biz parkka boramizmi yoki kinoga boramizmi? Bizana duxobga turgan qatorga boramiz. Zo'r skidka bo'ladi endi. Yuring, yuring. Yuring.